Hammaga salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir siz Zitkun kanalidasiz. Hozir sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan rasmiy xabarlarimizdan biri, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda bu narsa juda ham keng tarqadi. Xitoylik 4 kitob o'qigan olimlar o'zicha fatvo berib, Qur'oni Karim bilan Injilni o'zgartirishmoqchi. Bu qanday holatga yetib kelib qoldik? O'zingiz o'ylab ko'ringki, agar Qur'oni Karimga o'zgartirish kiritilsa, deylik, avvalambor bu narsa bo'lmasin. Kiritilib qolsa farzandlarimiz, ya'ni yosh o'sib kelayotgan yosh avlodning hayoti, ya'ni kelajagi nima bo'ladi, shu narsa meni o'ylantirayapti va shu tariqa video qilib sizlarni ogoh bo'ling deb yetkazib qo'yish bu mening bo'ynimdagi qarzim ham burchim. Shu narsani sizlarga yetkazib qo'yish. Hoziroq bu videoni olib barchani ogohlantiring, like bosing. Like bossangiz albatta barchamiz bilamiz, bu video tezroq tarqalishga, ya'ni ko'plab insonlar bu narsaga guvoh bo'lishga yordam beradi. Endi bu haqida batafsil ma'lumotni eshiting. Qana marhamat, videoni boshladik. Xitoyda Qur'on va Injilni qaytadan yozishmoqchi. O'tgan noyabr oyida Xitoy bosh vazirining o'rinbosari Ван Яның іштірокіда діні конфесіялар вакілары іштірокіда симпозиум өткізілген. Онда Қытайдагі дилдар Қытай маданияты ва коммунистик партия доктриналарға мос равишта талқын етіліші зарурлігі тәкітленген. Ли Фигаро нашрының язышча Қытай хукуматы асосий діні матиллар яңгі давр талабларға муафиқ болиш кереклігін айтып, бунинг учун діні матилларнинг тарҷималарга қўшимчалар киритишни талаб қилган. Diniy adabiyotlarni har tomonlama baholash va kerak bo'lsa, mos kelmaydigan matnlarni o'zgartirish va ularni qaytadan tarjima qilish zarur deyiladi simpoziumning rasmiy Sinhua agentligi e'lon qilgan hisobotida. Xitoy ijtimoiy fanlar akademiyasi ilmiy xodima Ren Yanlining fikricha, mazkur simpozium Xitoy hukumatining dillar ustidan nazorati tobora qat'iylashayotganini ko'rsatadi. Biroq Qur'on va Injil kabi diniy matnlarga aralashishga urinish ilk bor kuzatilmoqda, deydi u. Va mahliyo. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozmoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'-sog'lomlik daruni tavsiya qilamiz. Atrofimizda soxta narsalar borgan sari ko'payib bormoqda. Har bir jismning original va soxtasi paydo bo'layotgani achinarli. Yonimizdagi odamlar ham pul topish uchun turli xil qabih ishlarga qo'l urishyapti. Koshki buyursa. 4-5 so'm pul uchun oxiratlarini tikib yuborishyapti. Qoyil qolmadik, afsus. Har bir yeydigan, ichadigan narsamizga e'tibor beraylik. Iloji bo'lsa, shunday mahsulotlarni sotib olmaylik. Sog'lig'imizni va yaqinlarimizni salomatligini asraylik. O'zbekistonda portlovchi moddalar ishlab chiqaruvchi xususiy korxonalar tashkil etiladi. Prezident tomonidan imzolangan ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun bilan 20dan ortiq qonun hujjatlariga o'zgartirish kiritildi. Portlovchi moddalarni ishlab chiqaruvchi korxonalar xususiylashtiriladi. Jumladan tog' metallurgiya tarmog'i korxonalari faoliyati takomillashtirilishi munosabati bilan davlat tasarrufidan chiqarish va xususiylashtirish to'g'risidagi qonunga o'zgartirishlar kiritildi. Kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra portlovchi moddalarni, shuningdek, ularni ishlab chiqarish uchun maxsus materiallar va asbob-uskunalarni ishlab chiqish, ishlab chiqarish hamda realizatsiya qilish bilan shug'ullanadigan korxonalar Prezident qarori bilan davlat tasarrufidan chiqariladi va xususiylashtiriladi. Bundan tashqari jinoyat protsessual kodeks yangi norma bilan to'ldirildi. Unga ko'ra murojaat va unga ilova qilinadigan hujjatlar sudga elektron hujjat tarzida yuborilishi mumkin. Ish holatlari hujjatlarning faqat asl nusxalar bilan tasdiqlanishi lozim bo'lganda, shuningdek boshqa zarur hollarda hujjatlarning asl nusxalari taqdim etiladi.
Qamchiq dovonida 3 mashina chuqurga tushib ketdi. 25-dekabr chorshanba kuni soat 12:40 da Qamchiq maxsus qidiruv-qutqaruv boshqarmasi navbatchilik qismiga Namangan viloyati Pop tumanida A373 Toshkent O'sh avtomobil yo'lining 247-kilometrda yo'l transport hodisasi yuz bergani to'g'risida ma'lumot kelib tushgan. Ma'lum bo'lishicha Toshkent Vodiy yo'nalishida harakatlanib ketayotgan Cobalt, Spark hamda Lacetti avtomashinalari haydovchilari boshqaruvni yo'qotib, yo'l chetidagi chuqurga tushib ketgan. Vazirlik tomonidan ma'lum qilinishicha, mazkur hodisada hech kim jarohat olmagan. Voqea joyiga 11-chi nazorat guruhi qutqaruvchisi va Qamchiq navbatchilik maskani xodimi boshchiligida 5 nafar qutqaruvchi hamda Sherobod yo'l patrul xizmat xodimlari Qamchiq avtoyo'l ixtisoslashgan yo'llardan foydalanish unitar korxonasi maxsus texnikalari va xodimlari yetib borgan. Qutqaruvchilar tomonidan transport vositalarining haydovchi va yo'lovchilarga psixologik yordam ko'rsatilib, avtomashinalar chuqurdan chiqarilgan. Shundan so'ng ular avtoevakuator yordamida Sherobod yo'l patrul xizmati maskanining jarima maydonchasiga olib ketilgan. Bundan tashqari shu kunning o'zida soat 13:00 da yana bir yo'l transport hodisasi yuz bergan. Xabar berilishicha yuqoridagi yo'l transport hodisasi yuz bergan joyda Toshkent Vodiy yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelgan Nexia avtomashinasi haydovchisi boshqaruvni yo'qotib, shu yo'nalishda oldinda harakatlanib kelayotgan Qamchiq avtoyo'l ixtisoslashgan yo'llardan foydalanish korxonasiga qarashli man rusumli tuz qum sepadigan mashinaning ortidan kelib burgan. Buning natijasida Nexia salonidagi 3 nafar yo'lovchi turli darajada tan jarohati olgan. Jabrlanganlarga birinchi yordam ko'rsatilib, tibbiyot xodimlariga topshirilgan.